Sizga bir savolim bor. Bugun ota-onangiz bilan suhbatlashdingizmi? Ota-onangiz bilan suhbatlashdingizmi? Ularning ko'ngillarini oldingizmi? Agar hozir yonlarda bo'lsangiz, telefoningizni bir chetga qo'yib, ular bilan ozgina bo'lsa ham suhbatlashing. Didorlariga to'yib oling. Agar hozir ota-onangizdan uzoqda bo'lsangiz, telefon orqali qo'ng'iroq qilib bo'lsa ham, hol-ahvollardan xabardor bo'ling. Bir haqiqatni eslab qoling. Ota-onangizga vaqt ajratmasangiz, vaqt o'zi ota-onangizdan ajratadi. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bu? Men o'g'lingiz Rustamjonman, Moskvadan. Iye Rustamjon, o'g'lim, bormisan? Nega daraging yo'q axir? Qo'ng'iroq qilishingni qanchadan beri kutyapman, bolam. Ha, endi musofirchilikda onajon. Qaytganday o'zingiz yaxshimi? Uydagilar, dadamlar, singlimlar hammasi yaxshimi? Nasib qilsa, yaqinda O'zbekistonga qaytaman.